Ustoz, boya xodimlar haqida gapirdingiz. Shu Koreyadan ko'p kuzatamiz. Oshxona do'koni bor akalarimizni xodimlari tez-tez ketib qoladi. Bunga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Rahbarlarni foydasini yashirishi. Endi bu ozgina qo'pol tuyuladi, lekin eskidan qolgan narsada bu. Agarki haftada bir kun, 2 kun savdo yaxshi bo'lib qolsa, povur ham, ofitsiant ham kassaga qarab tipirchilab, xo'jayin oyligimizni qo'shmaysizmi, ko'tarmaysizmi deydi. Lekin siz oyda oxirida foydangizni, zararingizni hammasini prozrachniy ko'rsatsangiz, mana birodar, 2 kun foyda bo'lgani bilan 5 kun zarar bo'ldi. Mana bu xarajatlar, mana bu foydalar, mana bu qolgan foydadan, mana bu sani oyliging, KPI mana shu yerdan chiqadi saniki. Meni ham oyligim, mana qolgan foyda, mana korxonaga o'sha oshxonami boshqami o'sha yoqqa mana 100 million pul tikkanman vaqtida, uni investitsiyasini foizi. Bu ma'buda prozrachniy ko'rsatsangiz, ana ishchingiz ozgina o'pkasini bosib oladi, sizni pulingizni hisoblash miyasidan chiqaradi. Aniq yoriq ko'rsatish kerak. Bugun zamon talabi shunaqa-ku. Prozrachniy ko'rsating, qo'rqmang. Oxirida keyin xarajatlarni chiqarasiz, keyin o'zi tushunib oladi. Keyin ana shunda tekuchka, ya'ni ishchini ketib qolishi, menga kam oylik berdi deyishi kamaytiradi. Nabarot, mana bu yerdan KPI'ga qo'shaman, harakat qilsang deysiz, harakati boshqacha bo'ladi. Shuning uchun qo'rqmay biznesni yoritishga, prozrachniy qilishga. Sababi shu deb o'ylayman.